Faqat sizlarga maqtovlaman 5 barmoqi. Bugun o'rtog'im bilan o'zimiz ham yeylikchi 5 barmoqi. Mana qiymani ko'ryapsizmi? Yeyish kerak buni. Jigar. Ehson qilmoqchi bo'lsang, birinchi o'zingning o'rtog'ingdan boshla deyishga. Oling. Agar bunga to'ymasangiz, mana bu ikkita qiyma. Bunga ham to'ymasangiz, jigar orqasidan lipojoyga olib boring, men sizni takoy qilib berib yuboraman. Bugun Malikaga bilan borganmiz jigar bilan. Sardor saxiy bo'libsiz-da buguni. Ha, bichniga chiqaning. Mana ot go'shtlari bilan ketadi-yu. Bitta bo'layapti shuni sizlarga yeb ko'rsatib beray shuni. Bismillah. Tamaga gap bo'lishini qilamiz. Zo'r o'rta. Mana chiroq salab bilan nimaga ketadi? Mana, bismillah. Men buni xamiriga yoshib boraman. Sardor saxiy bo'libsiz-da. Ta'mi qalay. Obunachilarga yo'q. Doda. Yeyish kerak. Hammalarni kutib qolamiz Sardor kafesida. Prosta yeb ko'ringlar, o'zingizlar baho berasizlar. Biz zo'r deganimiz bilan sizlarga yoqsa bo'ldi. Mana bu ishlar. Nonlarni, tasavvur nonlarni. Voy. Ketadi-yu. Belki qo'yinglar.